Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kampirning gapiga kirgan chol hikoyasi. Rivoyat qilishlaricha, bir chol bozordan qo'zichoq sotib olibdi. Keyin shu qo'zi katta bo'lsa, qurbonlikka so'yaman deb niyat qilibdi. Ittifoqo, qo'zi shunchalik tez rivojlanibdiki, qurbon oyi kelguncha kattagina, ko'rgan odamning suqib kiradigan qo'chqor bo'lib yetilibdi. Buni ko'rib kampir choliga aytibdi. Buning o'rniga bozordan boshqa qo'y olib so'yaylik. Yo'q, men shuni niyat qilganman, debdi chol. Qo'y bo'lsa bo'ldi-da, baribir so'yamiz-ku, debdi kampir va javray-javray oxiri cholni ko'ndiribdi. Ana endi chol bozorga bordi. O'rtacha kattalikdagi qo'yni tanlab ancha savdolashdi. Oxiri bahosini kelishgandan so'ng pulini sanab bermoqchi bo'lib cho'ntagiga qarasa, pul yo'q. O'g'rilar shilib ketishibdi. Jahli chiqqan chol o'ziga o'zi shu miyasi aynigan kampirning gapiga kirib adashibman. Hoziroq to'g'ri uyga borib, kampir bilan maslahatlashib o'tirmay o'sha qo'chqorni so'yaman deb uyga ravona bo'ldi. Kelib shoshilib qo'yxonaga kirib qarasa nima bo'pti deng? Qo'chqor harom o'lib yotgan ekan. Qo'shimcha, o'tgan yili Ramazonda bir mahalladoshim iftorlik qilishni niyat qilgan, biroq bir odamga achchiq qilib iftorlikni bermadi. Men unga yuqoridagi hikoyani aytsam, o'zi iqror bo'ldiki, bu kishi ham o'sha kuni yoki ertasiga pulini yo'qotib qo'yibdi. Bu haqiqatdan bo'lgan gap. Musulmon odamning go'zal fazilatlaridan biri bergan va'dasining ustidan chiqishidir. Lafzida turish iymonning bir bo'lagi sanaladi. Vafodor inson el orasida obro' e'tibor topadi.